Otabek, ben Botir Qodirovman. Jetavr avtosalonidan telefon qilyapman. Siz Jetavr Dashing avtomobili yutug'iga, ya'ni yutuq egasi bo'ldingiz, g'olib bo'ldingiz. Hamma yigitlarimizga shunday yutishlik nasib qilsin. Shuni qasamlar olinglar, yutishda davom etishyapti. Biz Qarshi shahrida, biz hozir Yo'q. Hozir Botir Qodirov kutyapmiz. Botir Qodirov kelishlari bilan ikkidan bitta g'olib G-Tour Dashing avtomobilini shunday tekin yutib oladi. Tekin. Uji hozir men olsam ham endi ishtirokchi bo'larmiman hozir? Yo'q. Uji tugadi. Bugun mayli, kecha olganlar ham hech kim qo'shila olmadi. Obunachilar Dashingga kech qoldilar. Dashingga kech qoldilar, lekin bu bilan cheklanib qolishmaydi. Mana bu yerda zo'r mashina kelgan T2. T2ni ko'rsatib bering. Ochig'ini aytsam, o'tdi boshqacha mashina. Mashina qo'yib olasizlarmi keyingisiga? Bitta o'ylab ko'rinadi, Xudo xolasi. Obunachilarni talabi bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, taklif qilib qo'yib qo'ydik. Yutib oldi. Yana talab qilishdi obunachilar, mijozlar, yana to'xtab qolmanglar, qilinglar, qilinglar degan uchun Dashing qo'ydik. Bu safar mana Dashing o'ynaymiz. Keyingi safar inshaalloh balkim tekkini ham qo'yib olishimiz mumkin. Mana obunachilarim, qo'llab-quvvatlaytiring. Duo qiling. Kim maraqa chiqarga yig'izoy? Barokatdan keyin. Aytdim, mana obunachilar aytdim-ku. O'shaga o'zchisiz. Mana muhrlab beganmiz. Nima desa deydi? Aylan, menga dunyodan. Alloh aylantir olayni. Baraka bizdan. Bismillah. Kimga chiqsa ham o'sha shunaqa bo'lsinki, eng shu o'sha eng ko'proq xohlagan, eng haligi shu aynan shu mashinaga juda ham qattiq mehr bergan, Jetavr avtomobiliga, Jetavr kompaniyasiga mehri juda ham eng kuchli, haqiqiy bir muhtoj odamga, haqiqiy muhtoj odamga chiqishini xohlayman. Hozir buzamiz. Ko'p kutmaymiz. Ko'p kutmaymiz. Shunaqa. Bismillah. Hayajonlidir. Haqiqatdan suhrob to'g'ri gapirdi. Hayajonlidir haqiqatan. Hayajon so'zini ham aytolmay qolyapman. Mashina yaqinroq oling shahriyor. Bitta narsa aytaman. Mana shu chiqqan klientga tim mezbon o'kmaladi lekin. Shuning uchun chiqsa ham o'kib tayyor bo'lish kerak. Pastdan nomerlarni Mo'minov Otabek Shidir Azim Shidir yuk tashirgan mashina olgan kelin. Qashqadaryo Koson tumani. Koson tumani. Qashqadaryoni to'xtatib turing. Koson. Yana Qashqadaryo. Qashqadaryo. Qashqadaryodan juda ham ko'p. Yo'q, o'zi haqiqatan ko'p ekanda. 0-0. Botirga bittada. Botir Qodirovdan bitta boshlayver. Xudo xolasi klientimizga telefon qilamiz 98li 100 40 00. Qani mana bitta ko'rsatib qo'y. Ranglar og'ir ketib qoldi. Otlari nima edi? Otabek. Otabek. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga Otabek kerak edi. Bismillah aka. Otabek, men Botir Qodirovman. Jetavr avtosalonidan telefon qilyapman. Siz Jetavr Dashing avtomobili yutug'iga, ya'ni yutuq egasi bo'ldingiz, g'olib bo'ldingiz. Tabriklayman. Dashing yutib oldingiz, ha. Oke, siz mana hozir qancha odam kutib turibdi, chap ichida. Siz butun O'zbekiston. Marhaba, marhaba. Nima deysiz? Hazil yo'q bu yerda. Men siz hozir butun O'zbekiston hali ko'radi, o'zingiz ham buni ko'rasiz. Hali avtomobil topshirganimizda bu narsaga ishonch hosil qilasiz. Bu hazilsiz, bugun mana siz Jetavr xarid qilganmidingiz? Shinara yuk tashiganda mashina xarid qildim. Shinara 4ta Shinara 32 litrli, 32dan xarid qilgandim ishlarim bo'yicha. Bo'ldi, o'sha va'da qilganimizdek, agar reklamani ko'rgan bo'lsangiz, va'da qilganimizdek, biz g'olibni aniqlaymiz deb va'da bergan edik. Mana hozir bizga o'sha yashil ichidagi juda ham ko'p mana shu sovg'ani ishtirokchilarni hammasini ichidan shu yashil ichidan qog'oz ichidan tanlab olib o'zingizga shaxsan telefon qilib shuni xabarini beryapsiz. Tabriklayman. Rahmat aka, rahmat. Muborak bo'lsin. Borish kerak, kelasizlarmi o'zlar? O'zlari hozir sizga batafsil hammasini tushuntirishadi. Muborak bo'lsin, yaxshi kunlarga hayding. Muborak bo'lsin.
Sağ olun, rahmat. Rahmat, rahmat, keyin. Prat. Okey, tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Botir aka, bizni obunachilar ham Shahriyor kameradan olib keling. Obunachilaringiz, tilaklaringiz, bir tavsiyalaringiz bo'lsa. O'zimiz Barakot o'z YouTube kanali adminiman. Yo'q, mana men hozir bu ko'p ko'pincha o'zim to'g'risini aytsam, bunaqa ko'p mana shunaqa o'yinlar bo'lganim, umuman hayot davomida har xil o'yinlar bo'ladi. Qanaqa yutishar ekan, qanaqa bo'lar ekan, haqqoniy bo'larmikan deb ko'p o'ylardim-da shu narsani. Aynan buni endi ichida ishtirok etib bugun men bildim, mana hozir shu yerda har xil insonlar o'ynagan, rostdan ham haqqoniy o'ynalgan. Chunki qog'ozlar hammasi har xil. Masalan, hozir bitta odamning ismi yozilmaganda, ya'ni hamma qog'ozga bitta odamning ismini yozib qo'yishadi. Bu ya'ni hamma xalqatron har xil fikrlar bo'ladi. Men shaxsan o'zim bugun mana ishtirokchi bo'lib shu narsaga to'g'risi ishondim. Bitta unaqa aldov, yolg'on narsa yo'q ekan. Rostdan ham mana shu hammasi har xil ishtirokchilar ichidan men bittasini qaramasdan tanladim. Kimligini bilganim ham yo'q. Hech kim menga hech narsani aytib ham qo'ygani yo'q kelgunimcha. Ya'ni shundoq aniqlab bering deyishdi. Mana keldim o'zim ichidan bittasini qaramasdan qo'limga qaysi biri ilinsa shuni olib o'zim shaxsan guvohi bo'ldim bu narsani. Endi mana bunaqa ya'ni bunaqa tadbirlarda bemalol ishtirok etsa bo'lar ekan. Bo'ladi albatta. Keyin aka, xudo xolasa endi vaqtingizga qarab, boshqaga qarab inshaalloh o'zimiz olib topshiramiz. Xudo xolasa. Fikrni bildirishdi endi. Endi jo olib topshirmasa ham kelsalar o'zlari shu yerda topshirib yuborsak ham bo'laveradi menimcha. Obunachilar ham bilan yana sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum. So'rashgan, o'zim ham hayajonlanaman. Avtomobil topshirilishi jarayoni bo'ladi. Qanchalik, nima deysiz? Obunachilar ikkinchi avtomobil, birinchisi X70 plus edi, ikkinchisi ko'rib turganingizdek G4 Dashingni qashqadaryoliklar yutishda davom etishyapti. Biz Qarshi shahrida, biz hozir xohlasa hozir bu mashinani mo'yka qilamiz, egalariga topshiramiz, video jarayonlarini biz bilan kuzatib boringlar. Albatta ushbu mashinalardan bittasiga yana ega bo'lish uchun like bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar. Hammanglarga rahmat, davom etamiz. Assalomu alaykum, xolalar yaxshimisiz, chaqirmayapsizmi? Mikrofonlar hayajonlanib qoladilar. Tabriklaymiz, mashina yutgan ekansiz. Xudo xolasa o'sha paytda videoga tushganingizga anaq bo'ldi, hayajon bor edi sizda. Shunday, shunday. Hayajonlanmasdan bemalol gapirishingiz mumkin. Qanaqa bo'ldi, aka? Shindiray avtomobil xarid qilgan ekansiz. Shindiray 4 ta avtomobil xarid qildim. Kutmagan, uni gapira olmayapman hozir. To'xtamang. Botir Qodir telefon qilganlarda hazillashmayapsizlar. Mikrofonni qo'llariga tutib qo'yganingizga qarayman. Turgilarimiz hammasining qo'lida mikrofon turibdi. Men hozir hayajonlantiribsizlar sizlar. Aka, hayajonlanmang. Nima bor-da? Hayajonlanmang. Siz videoga olgan animiz sababi xalqlar bor. Xalq ko'rish kerak topshirganingiz. Shuning uchun sizni video bo'lyapmiz. Nima deydi bu hayajonlanmaslikni tavsiya beraman sizga. Inson haterlar bilan birga dalil bo'lishi kerak bu narsa. Nimaki ko'pchilik ko'ryapti, niyat qilganlar, boshqa bo'lganlar bir duo qilishadi. Hammaga nasib bo'lsin. Inshaalloh. Haqqoniy ekan. Mana bizga chiqdim, bizni qilganmiz. Kutmagandingiz. Kutmagandim, umuman kutmagandim. Hozir mana hozirgacha ham kutganim yo'q odam. Mana birinchi telefon bo'lganda qanaqa taassurot bo'ldi? Birinchi telefon bo'lganda ham hazillashyapti ular. Xudo xolasa, mana Botir Qodirov konsertga tayyorgarlik bo'yotganligi uchun o'zlari tashrif buyuryapmanlar. Xudo xolasa, mana. Bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Assalomu alaykum, Botir aka, zo'rimsiz. Sizlar yaxshimi, charchamaysiz? Kelmabsiz aka o'zingiz. O'zingiz kelmabsiz aka. O'zim kela olmadim endi aka. Boramiz xudo xolasa, o'sha yoqqa yuvamiz mashinani. Xudo xolasa, xudo xolasa. Tabriklaymiz. Rahmat aka, rahmat. Rahmat. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat, kelinglar, o'taman boraman aka. Konsertda bo'lib qoldik, xudo xolasa, konsertga kelinglar. Yo, adilni o'taman, xudo xolasa. Rahmat. Botir aka, rahmat ko'rtakon. Botir aka ham konsert jarayoniga tayyorgarlik jarayonida. Rahmat, rahmat. Hammaga shunday. Rahmat ko'rtakon. Xudo xolasa, mana aka, mashinani sizga topshirdik. Ozgina hayajon bor, sababi Botir aka konsertga tayyorgarlik jarayonlari bo'lganligi uchun tashrif buyuramadi, lekin mana onlayn biz bilan birgalikda. Sababi Xudo xolasa 25 apreldan boshlab ularda konsert jarayonlari boshlanadi. Obligatoriy konsertda ham kutib qolamiz. Mikrofonlar bizlarni shu narsa ko'rsa, hammalik. Chorur yana bitta savol tug'ildi o'z-o'zidan. Yana hamyurtlarimiz, ya'ni qatnashsa yana konkurs bo'ladimi? Xudo xolasa
müstakillik yakın planımız var, bu yıllık planımız müstakillik yakın. Şu Jitor Instagram profilini kuzat varsa yani anlığını elan planımız. Bu da olası. Gazını basış gereği kendine bu da olası. Bu da olası kiyinizi de biz özgü yapalım. İnşallah. Yani biz en arsayken Salçın Jitor kuzat uçilerine. Jitor'dan Salçın şu kuzat barıyken Jitor hafta salonu, hafta mobil oyenlerine fikirleriz bu sen Salçın. Demek ki siz bu oyunda o yüz yalgız vasıdıyız. Mesela hatta neç kişi bu ya, aynen o zaman bilmiyorum mesela. Hafta sonunda statistikası buluş gerek. Çünkü adam için de galip buluyuz. O yüzden de mesela sizi rakabet hoşlayız dediniz mi? Ne fikirler bildiriz peki? Hamaga nasip olsun diyeyim ben. Benden ki kogarla geyim. Hamaga nasip olsun. Ogan maşinlerimizde, yakışı işletiyorum ben. O zaman şimdi... Şinirey avtomobil. Şinirey avtomobil. Şinirey avtomobil. Şinirey avtomobil. Yani bu maşine kimge patarken buladı? Bu ne indi? Özüm yedemez. Özüm yedemez. Özüm maşiniz köpek endi mahçımız da. Şimdi ne yapayım, Allah hayırlı yıksın ki. Kutlu mübareğiyle yıksın. Tırmıyor, sayına şamalı tutursun. Dursanız. Abone ol. Selam. Şuna kaftan abilerdi. YouTube alış. Belki YouTube alıştır. Allah yasan. Nahtbülüyle yasat alışlı. Nasıl kısın? Bana ben dostlar. Karşı davet sana. Qatnashgan eng ko'p qismi mana Surxondaryo, Qashqadaryo tashkil qildi. Ikkinchi ham Qashqadaryoga ketdi. Ya'ni jo'sh, Hamma yigitlarimizga shunday yutishlik nasib qilsin. Sog' bo'laylik, tinch bo'laylik. Iloyim bu yil shu vaqtgacha hammalarimizga to'r ko'z tugal yetkazsin. Omad ko'rlarimizni berish nasib qilsin. O'zi kutganmidingiz? Yo'q, men ishonmadim. Dugonalarim telefon qildi, jiyanlarim telefon qildi. Men aytdim, yo'q, bo'lishi mumkin emas chunki oldin oldin traktormi nima yutuvdi. O'shanga pakruschigiz aytmadi, kim buni ham aytgan yo'q. Omad ayaq osti deganda. Shuna ilohi hammalaringizga shuna omad bo'lsin. Alloh beramansa qo'shqo'llar beradi. Shunday. Asli nima sanlar? Duoingizda tanmi ish? Rahmat, rahmat. Ilohi hammalaringiz shuna mana nimalarga borish, hajlarga borishlik nasib qilsin. Ota-onalaringiz ham, o'zlaringiz ham, bola-chaqalaringiz huzurini ko'ringlar. Ilohim doim shunaqa yutuqlar bo'lsin-da, orqasidan shunday qilib yurishlik nasib qilsin hammalaringizga. Alloh sizga umringiz uzoq qilsin, farzandlaringizga bosh bo'lib, duogoy bo'lish yurishingizda Alloh taolo o'zi nasib qilsin, joningiz omon bo'lsin, charchasin, salomat bo'ling. Albatta. Salomat bo'ling. Endi bu yoqqa mehmondorchilik bo'ladi. Biz tortinmaymiz, nasib ketdi endi kiramiz. Xudo xolasa keyingi aksiyalarimizda ko'rishguncha har salomat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa yana jitoringizda kuzatishda davom etinglar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ha, bitam bo'linglar.